Va nihoyat bu video orqali abituriyentlar bu yil o'ylab yurgan savollariga, ya'ni asosiy savoliga javob olish imkoniyatiga ega. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Bu videodagi ma'lumotni abituriyentdoshingizga, ya'ni bu yil o'qishga topshirmoqchi bo'lgan do'stingizga tashab qo'ying va kommentariyada bu videodagi ma'lumotlar haqida o'z fikringizni yozib qoldiring. Agar videoda biror nimani tushunmagan bo'lsangiz, vazirlik tomonidan aytilgan mana shu joyga tushunmadim desangiz, men sizga kommentariya orqali tushuntirib beraman. Like qo'yish esdan chiqmasin. Ana endi videoni tomosha qilamiz. Bu yilgi qabulda avval test, keyin yo'nalish tanlash imkoni belgilangan. Lekin qabul boshlanganiga 1,5 oydan kam vaqt qolsa ham, nega buning tartibi tasdiqlanib, abituriyentlarga e'lon qilinmayapti? Rahmat. Endi hozir bu yerda texnik tartib taomil to'g'risida gap ketyapti, siz so'rayotganingiz. Bu texnologik zanjir ketma-ketlikda nimani ketidan nima bo'ladi degani. Bu bo'yicha mana bilim va malakalarni baholash agentligi bu jarayon ustida ishlayapti. Endi bizda ozgina qo'rquv bor, to'g'ri, qabul boshlanishiga 1,5 oy qoldi degan. Hozir 8-may bugun. To'g'rimi bo'ldi aka? 8-may, hozir biz mana qabul parametrlarini tasdiqqa kirish ustida katta ishchi guruh bilan ishlayapmiz. Buni xudo xohlasa tezkorlik bilan hal qilamiz. Bu masalaga keladigan bo'lsak, mana hozir Farhod aka bilim malakalarni baholash agentligini rahbarining o'rinbosari tushuntirib beradilar va bu yo'nalishda bitta narsani aytay. Mazmunli qisqa-qisqa roliklarni ham chiqaramiz bu bo'yicha. Biz mana har qabul oldi, xalqqa, yoshlarga, ota-onalarga tushuntiradigan masalalarni yordardik, sizlardan ham iltimos bo'lardi. Biz bu masalalarni tayyorlagandan keyin bizga bir yordam bersanglar, chunki baribir sizlarda auditoriya juda ham katta. Bunda bizada abituriyentlarimiz, ota-onalarimiz tayyormi degan birinchi savol qo'yiladi. Bu hech qanaqadir katta o'zgarish yo'q bo'lmasa, bolalarni o'qishiga, ularni tayyorgarlik ko'rishiga yoki ro'yxatdan o'tishiga hech qanaqa ta'sir yo'q. Naqorat, aksincha, bu o'sha abituriyentlarni qo'llab-quvvatlash uchun qilinayotgan ish. Ikkita bosqich deb to'g'ri ta'kidlandi. Nima? Birinchi bosqichda nima qiladi? Demak, abituriyentlarimiz xuddi oldingidek onlayn tarzda ro'yxatdan o'tishlari mumkin bo'ladi. Ikkinchidan, o'sha ro'yxatdan o'tish jarayonlarida abituriyentlarimiz fanlar majmuasini tanlaydi, tilini va hududlarni. Mana bu birinchi bosqichda qilinadigan ish. Demak, biz o'sha ro'yxatdan o'tish jarayonini masalan 20 kun qo'yamizmi, 30 kun qo'yamizmi? Bu 24 soat davomida demak onlayn tarzda ro'yxatdan o'tish imkoniyati berildi. Ikkinchi bosqichda abituriyentlarimiz bu testga kirib chiqqanlaridan keyin bilasizlar 24 soat ichida bo'ladi. Ertasi kuni demak ballar e'lon qilinadi. Bu jarayon xuddi shu holatda davom etadi. Undan keyin umumiy barcha hududlarda test jarayonlari tugagandan keyin mana o'tgan xabaringlar bor 11-12 kun barcha hududlarda test jarayonlari davom etdi. U tugagandan keyin biz imkoniyat beramiz abituriyentlarimizga ikkinchi bosqichda demak ular ta'lim yo'nalishlarini, ta'lim shaklini hamda o'sha keyin ustuvorlik bo'yicha mana o'sha ustuvorlik yo'qolgan yo'q. Ustuvorlik bo'yicha tanlash imkoniyati beriladi. Bunda masalan 1 kun, 2 kun emas, bu ham o'sha loyihada kiritilgan, demak bolalarimizga o'sha imkoniyat beriladiki, bu ham xuddi o'sha onlayn tarzda 24 soat ishlanadi. Masalan, balki 10 kun, 15 kun vaqt beriladiki, demak bolalar o'sha imkoniyatdan foydalanadi. Endi buni qilishimizdan maqsad nima? Maqsad o'sha abituriyentlarimiz xabarsiz bo'ldi. Masalan, juda yuqori ball olgan abituriyentlarimiz ayrim yo'nalish tanlagan paytda o'sha 5-tagacha tanlagan paytda yuqori ball qolib ketgan holatlar bo'lgan, grant ko'ta olmasdi. Endi bizada yana bitta narsa yangilik qo'yishimiz kerak. Bugungi kunda o'sha bilim malakalarini baholash agentligi hozirdan 3 yil davomida barcha yo'nalishlar bilan o'tish ballarini qo'yib qo'yganmiz. Demak, abituriyentlarga imkoniyat beriladiki, shu o'tish ballarini ko'rib turib, demak, men 160 ball bilan shu meditsina, ya'ni davolash yo'nalishi o'ta olamanmi yo'q, 160 ball to'plagan. Agar o'tgan yili masalan 180, 185 ball bo'lgan bo'lsa, demak, men 160 ball bilan o'tish imkoniyatim yo'q. Demak, u bolaga imkoniyat berilyaptiki, demak, o'sha ballardan ko'rgandan keyin u boshqa o'sha yo'nalishlarni ham yo'nalish tanlash imkoniyatlari beriladi. Balki o'sha milliy universitetda masalan biologiya yo'nalishini tanlab, u grant o'tish imkoniyati beriladi. Shuning uchun bu yerda o'sha oldingi tartib bo'lgan faqat ikki bosqich o'tib o'sha yaxshi o'qiydigan yuqori ball oladigan bolalarga imkoniyat yaratish maqsadida qilinyapmiz. Nizom ishlab chiqildimi shuni deb savol. Nizom bu bo'yicha mana loyihaga yuqoridan ta'kid o'tildi. Bu bo'yicha hozir ishlar ketyapti. Demak, u nizom o'sha umumiy holatda biza e'lon qilingan ekan, qanaqa holatda o'tiladi, hammasi biza rolik sifatida ham o'sha nizom qisqacha nizom sifatida ham yoki qisqacha yetkazish maqsadida bu ishlar olib boriladi. Qachonki bu aniq nima bo'lgandan keyin sizlarga bu o'sha abituriyentlarimizga beriladi. Bu masalan 1 oy yoki 2 oy yoki 15 kun yoki 1 kun qolgan emas, mana bugun ertaga bo'layotgan ishlar bu narsa. Shuning uchun bu yerda katta bu yerda aytamanki, bolalarimiz uchun hech qanaqa bu yerga nima yo'q.
aksincha buni bizni qo'llab-quvvatlash uchun qilinyapti narsa. Yo'qsa bizlar birdaniga fanlar majmuasini o'zgartirib, masalan, bugun fizikada birinchi fizika matematika bo'ladigan bo'lsa, matematika fizika o'zgartirilayotgan yo'q bu yerda. O'sha narsa saqlanib qolingan. Faqatgina bolalarimizga yuqori ball olgan bolalarimiz qolib ketmasin, o'sha grantga kirsin degan maqsadlarni. Bu imkoniyat. Shuning uchun bu abituriyentlar bu narsadan hech qo'rqishi kerak emas. Shunaqa bir vahimaga tushish kerak emas, ota-onalarga bir to'g'ri tushuntirib, aksincha bu hammasiga imkoniyat beradi.